Obunachilar, ina satarimiz o'zi 170dan 180dan sotilgan sumkalar. Kanalimizni ochib kelsangizlar, shu ixtiyorli kanalni ochib kelsanglar, ina 100 ming so'mdan beramiz sizlarga ina. Xudo xohlasa 3 qator qoldi-ku, to'g'rimi? 3 qatori Qoldi ina. Ina. 3 qatorini скидка qo'yib Скидка qo'yib. Agar shu kanallarni ochib kelsanglar, 100 ming so'mdan qo'yib beramiz, to'g'rimi? Qo'yib beramiz. Ina yurtdosh. Ulgurgan ulgurib qolsin, to'g'rimi? Aksiyamiz cheklangan, xudo xohlasa 1-iyundan qo'yib beramiz, to'g'rimi, yenge? Xudo xohlasa 1-iyungacha qo'yib beramiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilar, qadrli yurtdoshlar. Bugungi videomiz ayol qizamiz va do'stlarimiz uchun ajoyib video bo'ladi. Xudo xohlasa bitiruv oqshomina ayol qizamiz so'rab yurgan sumkalardan keyin musofirga yetishib ekalamiz, o'qishga kirgan ekalamiz uchun yana xudo xohlasa ryukzaklar bilan baholarni bir qator qo'ldan kelgancha tanishtirib beramiz. Xudo xohlasa hozir do'konning manzilini tushuntirib bersak, bu yoqimiz dollarchilar qatoridan keldi sizlar. Hozir bir qator videoga olib tushirib berishga harakat etamiz. Xudo xohlasa yana dollarchilar qatoridan to'g'ri kelasizlar. Shudan 240-do'kon Umida yengamizni do'koni bu yoqdan. Xudo xohlasa bu yoqdan kelsanglar ham shu yerda podinkechalar yonidan xudo xohlasa to'g'ri kirib boraverasizlar. Videomiz boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Shu videomiz boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bismillah. Assalomu alaykum yenga, xormang. Sog'ligingiz yaxshimi? Xudo xohlasa bir yandan baholarimizni tushuntirib bersak. Mikrofonni shu yerga ossangiz. Obunachilar bilan salomlashib bersak keyin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, hurmatli klientlar. Yine do'konimizga toza tovarlarimiz keldi. Bir qator обзор ko'rsatib chiqamiz. Baholar bilan xudo xohlasa bir yandan ketaveramiz. Yine o'sha sumkamizni hammasi toza keldi. 150 ming so'mdan xohlaganingiz. 150 ming so'mdan. 130liklari bor, keyin bu yana 130 ming so'mliklari bor. Keyin bu yan tarafda yana obunachilar, ina satarimiz o'zi 170dan 180dan sotilgan sumkalar. Kanalimizni ochib kelsangizlar, shu ixtiyorli kanalni ochib kelsanglar, ina 100 ming so'mdan beramiz sizlarga ina. Xudo xohlasa 3 qator qoldi-ku, to'g'rimi? 3 qatori Qoldi ina. Ina. 3 qatorini скидка qo'yib Скидка qo'yib. Agar shu kanallarni ochib kelsanglar, 100 ming so'mdan qo'yib beramiz, to'g'rimi? Qo'yib beramiz. Ina yurtdosh. Ulgurgan ulgurib qolsin, to'g'rimi? Aksiyamiz cheklangan, xudo xohlasa 1-iyundan qo'yib beramiz, to'g'rimi, yenge? Xudo xohlasa 1-iyungacha qo'yib Ina. beramiz. Ina yurtdoshlar. Sizlar so'ragan hamma sumkalardan bor ina. Svetlarni ko'rib bahotaverasiz. Kattaroq ayollar uchun kattaroqlar ham bor ina. Xitoyniki ina original narsa ina. Ina yurtdoshlar, sizlar so'ragan barcha sumkalardan bor. Bor ina. Har xil svetlari bor. Zo'r svetlardan, xudo xohlasa bitiruv oqshomlarini olib kelsalar ham bo'ladi, qizamiz. Har xil xo'jalar ham dim yaxshi ina. Ina yurtdoshlar. Yeminli fasonlari bor ina. Bularni ham qiloch atgan pitarlari ina. Ham uz remenlari bor, do'yki remen, ham uz remeni bor, kalta remenlari bor. So'mlari bor yemindikina. Bahosi Ko'chagan to'ylar ham hamma yerga to'g'ri keladi. 100 ming so'm bular. Bahosi 100 ming so'm. 100 ming so'mdan Shu qatardagi hammasi 100 ming so'mdan shunda. Hammasi 100 ming so'mdan shu qator, bu qatorimiz ham, bu qatorimiz ham, bu qatorimiz ham 100 mingdan. 3 qator. Uch qator. Shu 3 qator ham 100 ming so'm. Keyin вечерниlarimiz bor. Qizlarga to'ylarga ina вечерний кошелкlarimiz ham gaptiribdi ina. Nim chiroyli вечерний кошелкlarimiz gaptiribdi ina qizlar. Baholari. Qizlar ham, kelinlar ham to'g'ri keladi bular. Har xilsi 100 mingdan, 150 mingdan, 130 mingdan har xilsi bor. Ina, nim chiroyli turadi. Kashaloklarni. Кошелкlar bor. Bular вечерний. Olsangiz endi variantlar ham bor ina. 100 ming so'mdan. Bular ham 100 ming so'mdan. Keyin pastki qatardagi. Bular ham qilochlarning hammasi 100 ming so'mdan. Bular ham 100 ming so'mdan ina yurtdosh. Har xil svetlari bor. Keyin papkadan yetsang. Papkalarimiz ham turi dim ko'p ina. Papkalarning ham ochiq svetlari ham bor, temli svetlari ham bor. Papkalarimiz ham 100 mingdan boshlanadi. Papkalar 100 mingdan 100 boshlanadi. mingdan, 120 mingdan, 150 mingdan har xilsi bor. Ina yurtdosh. Keyin bu yoqda zontiklar ham bor. Zontiklar ham har xilsi bor ina. Qora, однотонный, gulli xillari bor. Baholari? Bahalari 35'ten, 30'dan, 35'ten. 45'ten. Keyin bu yoqda laklar har xil Laklar, nima bor. Parfümeri mahsulotlarimiz bor, har xillar yana. To'ychilarimiz uchun xohlasangiz yana общий hamma narsani komplektda tep beramiz. Komplekt Xudo tuzilib xohlasa. beriladi, Xudo Tuzib xohlasa. beramiz, ava, savatda ishlab beramiz. Yurtdosh. Тональный lar, pudralar, krem, тональный krem, питательный krem, hamma narsani bir yerdan bitirib olib ketadilar. Keyin bu yoqda aynalar ham Для bor. душ lar bor ayna, shampunlar для душ. Fen, tek, kafre, hamma narsasi bir yerdan Baholari bitadi, bilan ava. Xudo xohlasa. Ava, 35 dan boshlaydi baholarni, 35, 50 ming, 80 ming, 100 ming har xillar topiladi. Har xil bahoda topiladi. Har xil Ha? bahoda topiladi, ava. Gelin qizlarimiz uchun rumkalar ayna har xillari, kalta variantlari, uzun variantlari har xillari bor. Keyin katta ryukzaklar ham bor, to'g'rimi? Ava, chemodanlarimiz ham har xilsi bor, ayna kattalari, kichiklar. Bahosi necha so'm? Baholari 300, 350, har xil razmerlarga qarab har xilsi bor. Sumkalar. Moskva ryukzaklarimiz bor. Keyin Moskva ryukzaklarni ham har xil variantlar topiladi. Школьный lari, Rossiya katnidonchilar uchun har xil razmerlar topiladi ryukzaklarimizdan. Baholari necha so'mdan boshlaydi? Baholari 80 dan boshlaydi. 80 ming, 100 ming, 120 ming. Har xil cho'ntaklardan qarab topib beramiz, kelaversinlar. Keyin bu yoqdagilar necha so'm? Yani yana женский, bular ham shu 100 mingdan boshlaydi, 100 ming so'm, 120 ming so'm, 150 ming so'm. Har xil o'zlarini tabina qarab topib beramiz. Aslan, ha, bahosi. Sotlan ham har xillari bor yana, мужской, женский. Har xil школьный, uylanadigan to'ychi bolalar uchun ham bor yana. Keyin mendek sotlarimiz ham nerdan chiroyli Rolexli sotlar bor yana. Baholari. Baholari har xil 35, 45, 80 mingliklar ham bor, 100 minglik ham bor. Har xil bahodagilar bor. Bola necha so'mdan boshlaydi? Bolalar ekan, elektronikalarni 35ligi bor, 80 mingligi bor, 100 mingligi bor, keyin 120ligi bor. Endi Xudo xohlasa sirtdagilari. Дорожный chemodanlarimiz bor yana. Средний yana ko'p tezak. Bularning har xil setlari topiladi. Ochiq setlari, ko'ngil setlari, katta xillar ham bor yana. Baholari bilan aytib boraylik. Har xil bahoda 300liklari bor, 350, 250. Xohlasangiz endi plastmas variantlar ham bor yana. Ayol qizlarimiz uchun qizil setlari bor. Nomerlar tushunbay. Allo. Xudo xohlasa endi har xil assortimentda topiladi, to'g'rimi? Har xil assortiment topiladi. Yurtdosh. Onajonlar uchun, xolajonlar uchun yana dasturxon sumkalar bor yana. Har xil dasturxon sumkalarimiz bor. Baholari necha so'mdan? Baholari 100 ming so'mdan. Qiziq choyi bahosi 100 ming so'mdan. Keyin bu yoqdagilarni. Ryukzak. Bu Rossiyaga ketib qolsa og'aylar yana kejonlarimiz uchun rossiyskiy ryukzaklar, kichik, katta yardim xillar har xillari bor yana. Bular ham 80 mingdan boshlanadi, 80 ming so'm, 100 ming so'm, 150 ming so'm. Keyin meni podarishnilar ham bor. Gelin qizlarimiz uchun savatlar bor keyin. Savatlar, qo'g'irchoqlar bor gelin qizlar uchun. Bularning bahosi necha so'mdan boshlaydi? 70 ming so'm qo'g'irchoqlarimiz, savatlarimiz 15 ming so'mdan. Savatlar 15 ming so'mdan. Keyin bu yoqda kichkina ryukzak. Eski ryukzaklarimiz bor. Детсадчы bolalarimiz uchun yana женский, мужской har xil topiladi. Momiklar yana har xil yana. Baholari? Bolajonlar uchun baholari 30 mingdan, 50 mingdan har xilsi bor. 30 mingdan 50 ming har xil bahoda topiladi, to'g'rimi? Keyin kompyuter sumkalarimiz bor, yana bularning har xil svetlari bor. Kompyuter solib beradilar. Yalan kompyuter sumkalari har xilsi bor. Bahosi? Baholari 100 ming so'mdan. Baholari 100 ming so'mdan. Bularki ne? Ham yaxshi, bular 65 mingdan. Bular 65 ming so'm. Hammaga to'g'ri keladi. Yo'q. Bu sportchilarga bu, to'g'rimi? Sport yaxshi, hamma narsa uchun bor. Yo'l uchun ham, sport uchun ham. Hammaga to'g'ri keladi. Xudo xohlasa 240 dikona yurtdoshlar kelaverasizlar. Umida yengam sizlar uchun xizmatdalar. Hammaga yaxshi kayfiyat. Videomiz oxirini ko'rgan bo'lsanglar, yetkazgan vaqtda rozi bo'linglar. Keyingi videolar.